Sherzod aka, ikki xonali domni puliga man sizga uch xona, oshxona, podval, санузел, евроремонт ni yaxshi kottej topib qo'ydim, aka. Manzilimiz Sergelidan 3 kilometr, 4 kilometr kirganimizda Bog'zor mahallasi bo'ladi. Narxi 69 500 dollar. Sizga kelishtirib beramiz. Ko'rib chiqamiz ham, qani keling. Bemalol bitta mashinaga joyimiz bor. Зеленый zona, санузел. Ishlarni ko'rib chiqamiz ham, layk bosib yuborasiz. Shu videoni yaqinlarga yuborib qo'yamiz, marhamat. Keling, keling. Mehmonxona, oshxonamizni, санузел, kattalar yotoqxonasi, bolalar yotoqxonasi va orqada kichkina bo'lsa ham hovlisi bor ekan. Qarang, yer maydoni 1,6 sotik, евроремонт, 100% pishgan g'ishtdan qurilgan. E'tiborchi rahmat, omon bo'linglar.